ao canto que lá sai, que todas por assim e que elas tomam. Se para dar o assim, dar o que o assim, bolalar, chumber assim, dana ao canto que lá sai, anda, yananima, damolma bugun, ish, kim laram o assim. Karmashina bilan yuvma. Qo'lim bilan yuvasan. Chunki san qilin bo'lsan. Tushundingmi? Zo'r. Yaxshi. Maladis. Yana nima qilasan? Oye, baka bitta o'zim qilaman, baka bitta o'zim. Nima demoqchisan? Faqat bitta o'zing qilasan. Nima demoqchisan? Qilasan. Klaslar. Manga